A tur, choy poy damlamaysanmi? Voy, ovqat povqat pishsinmi? A non pon, salat palat qo'ymaysanmi? Bozor mozor qilib kelaylik. A oylik poylik tushsinmi? Ey dada, baqir chaqir qilmaylik. Televizor mevizor ko'raylik, kino mino ko'raylik, kelib pillik ko'ramiz. A qo'yga hamdam pamdamni, yulduz pulduznimi? Ha, yulduz pulduzdan ko'ra serial perial ko'raylik. Dada, shu yil bu yil to'y po'y qilaylik, biz ham uylanaylik. Kelin pelin topdingmi? Artus partus gaplashing, qiz pizni topaman. San mol polga qara. Pul mulni to'y mo'yinga ishlatamiz. Yem pemini berdingmi? Suv pulini ham berdim. Aka, tezroq tezroq uylaning, bizga ham yo'l pul ochilsin. O'qish po'qishingizni bitirib oling oldin siz. O'qish po'qishga borib marib o'tirmang. O'qituvchi po'qituvching gapirmaydimi? Gap pap bilan ish pishim yo'q. E, qo'shni qo'shni keldi. E, Dilshod Pulshod kelibdi-ku. Ha, qo'shni bir bayram qilmaymizmi? E. Tushunmadim, tushunmadim. E, uzr, sizlar oila bunaqa gaplashadi-ku. E, bir bayram mayram qilmaymizmi?